Bo'lsa bo'lsin, immunitet baquvvat bo'lsin deb shartta borib bozorga mol tilidan olib kelib, shunaqayam mazali bo'lgan taom tayyorladim. Ayniqsa, boshi aylanib, kam qon, holsizlarga juda ham shifoli bo'ladi. Mol tilini yaxshilab qaynatib olamiz yarim soatcha. Ustidagi terini ham shunaqa qilib shilamiz va to'rtburchak shaklda, xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib go'shtimizni to'rab olamiz. Taomimiz yana ham mazali bo'lishi uchun болгарский dan va дунганский перец dan ham ozgina to'rab oldim. Nim achchiq bo'lib taom juda ham mazali bo'ladi. Pomidor, piyozlarni ham to'rtburchak qilib to'g'raymiz. Ishni qozonni tagiga yupqa qilib dumbalarimizni, ya'ni qo'y dummasini terib olamiz. Ustidan go'shtimizni, ya'ni til go'shtini solib, shunaqa qilib terib chiqamiz ketma-ketlikda. Болгарский, чеснок, pomidorlarimizni ham ustma-ust qo'yib, piyozimizni ham solib, ta'bga ko'ra tuz, приправа larimizni, paprika, zira va kashnich urug'i, murchlarimizni va лавровый лист ni ham solib, o'rta olovda 2 soatga dimlab qo'yamiz. Qarabsizlarki, xil-xil o'zini suvlariga pishgan, immunitetimizni baquvvat qilib, gemoglobinimizni oshiradigan, shifoli bo'ladigan, judayam mazali bo'lgan til taomimiz tayyor bo'ldi. Hech qanaqa hid kelmaydi, qizlar. Tilni go'shtini yolmaydiganlar ham yollaydigan taom bo'ldi. Layk bosib, сохранить qilib, yaqinlaringizga jo'natib qo'ying.